Bugun bo'lib o'tayotgan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi mamlakatning kelgusi taraqqiyoti, yurt obodligi, ko'p millatli xalqimiz farovonligini belgilab beradigan muhim siyosiy tadbir. Fuqarolarimizning mazkur saylovda erkin ovoz berishlari uchun qulay sharoitlarga ega 10784 ta saylov uchastkasi tuzilgan. Xorijda vaqtincha yashab, o'qish va ish faoliyati bilan band bo'lgan fuqarolarimizning ham saylovda ovoz berishlari uchun 39 ta xorijiy davlatda 56 ta saylov uchastkasi tuzildi. E'tiborimiz markazi Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakati Malayziya Kuala-Lumpur shahridagi O'zbekiston elchixonasi huzurida 26-chi saylov uchastkasi tashkil etilib, bugun erta tongdan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida ovoz berish jarayonlari boshlandi. Malayziyada yashayotgan, mehnat faoliyatini olib borayotgan hamda ta'lim olayotgan vatandoshlarimiz faol ishtirok etmoqda. Ovoz berish jarayoni O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi, Saylov kodeksiga muvofiq tashkil etilgan bo'lib, vatandoshlarimizga o'z konstitutsiyaviy burchlarini ado etishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Jumladan saylov qonunchiligiga oid ma'lumotlar, prezidentlikka nomzodlarning saylovoldi dasturlari to'g'risidagi axborot joylashtirilgan. Biz O'zbekiston yoshlar umumjahon assotsiatsiyasi Malayziyadagi jamoasi erta tongdan ovoz berishga keldik. Elchixona qoshidagi 26 saylov uchastkasida ovoz berish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Men yurtimiz bo'layotgan katta o'zgarishlarni doimo kuzatib boraman va qo'llab-quvvatlayman. Nomzodlar va ularni saylov oldi dasturlari, saylov qonunchiligiga oid normativ hujjatlar bilan tanishib chiqib, o'z tanlovimni qildim. Bugun O'zbekiston Respublikasining Malayziyadagi 26-chi saylov uchastkasida o'z ovozimni berdim. O'ylaymanki, ushbu prezidentlik saylovi yurtimizni yanada rivojlanishiga hamda istiqboliga xizmat qiladi deb o'ylayman. Saylovda qatnashayotgan fuqarolarimiz orasida ilk marotaba ovoz berayotgan yoshlar ham borligi ahamiyatga molik. Eslatib o'tamiz, saylov kuni Kuala-Lumpur shahrida bo'lish imkoniga ega bo'lmagan yoki saylov uchastkasiga kela olmaydigan fuqarolar uchun 28 iyundan 5 iyulgacha muddatidan oldin ovoz berish jarayonlari tashkil etilgan edi. Bugun saylovning asosiy kunida fuqarolarimiz mahalliy vaqt bilan 20:00 ga qadar o'z tanlovlarini amalga oshirishlari mumkin.